17 ming dollar bilan 30 ta kompyuter va kunlik savdosi 1-1,5 milliongacha bo'ladigan tayyor game klub biznesini topib qo'yganmiz. Videoga bitta like bosib, oxirigacha ko'ringlar. Bu joyda umumiy zalda 10 ta va kabinkalarda 5 ta 5 ta 20 ta qilingan va ko'rib turganlaridek, shu joyga yana 30 ta kompyuter qo'shsanglar bo'ladi va bu hammasi emas, orqa tarafda yana joylari bor. PlayStation qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Kompyuter parametrlariga kelsak, umumiy zaldagi yuqori parametrli o'yinlarga moslashtirilgan ekan. Ichkaridagilar 5 ga 5 состав контур chakalarga tayyor qilib qo'yilgan va tushunganlar kelib joyida yana ko'rib tekshirib olsa bo'ladi. Bu joyda yana qo'shimchasiga kamera наблюдения, konditsioner, xullas hamma удобство lari qilib qo'yilgan, remontlarigacha tayyor, orqada ofislarigacha bor ekan. Joy kvadratiga kelsak, 300 kvadrat, arenda narxi вообще шоколад 500 dollar atiga. Xo'p, biznes narxiga kelsak, 17 ming, qiziqqanlar kelib, yana gaplashib, baraka qilsa bo'ladi. Joy lokatsiyasiga kelsak, Sergeli tumani 5-bekat va 8-maktab yonida joylashgan. To'liq lokatsiyani Telegram kanalimizga joylab qo'yamiz. Like bosib, yaqinlarga jo'natib qo'yishib esdan chiqmasin.